yerni Qashqadaryo viloyatining xoq yuragi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shaharni ko'zga ko'ringan nuqtalaridan biri ichki turizmni rivojlantirish maqsadida bir necha yil oldin aynan mana shu ko'rinishga keltirildi. Bu yerga olib kelingan 2 dona yaxtaning bugungi ahvolini esa aynan kadrlarimiz orqali ham ko'rib turibsiz. Yaxtalarning yurmasligiga sabab qilib esa suvning loyiqaligi ko'rsatilgan. Aslida bu ham tuzatsa bo'ladigan muammo. Viloyatning 4 nafar tuman hokimi aynan ichki turizm sohasida sus harakat qilganligi sababli ishdan bo'shatildi. Viloyat hokimiga ham hayfsan berildi. Xo'sh, Qashqadaryoda o'zi ichki turizm qachon rivojlanadi? O'zimizni qiziqtirgan ayrim savollarga aholi tomonidan javob olishga harakat qildik. Turizmni rivojlantirish uchun turizm bob joy ham kerak edi bizga. Har tomonlama ko'proq shu chet eldan o'qib kelgan yoshlarimiz o'shalardan ko'rib, o'rganib kelgan narsalar bo'yicha ba'zi mutaxassis kerak birinchi navbatda. Mutaxassislar bilan keyin davlatimiz tarafidan ham qo'llab-quvvatlov imtiyozli kreditlar degan bilmasam endi. Shunaqa chiqib mablag' ham kerakda. O'zimizda nahot Qashqadaryoda shunday joy bor, lekin buni biz kimlardandir eshitamiz. Menimcha bu yerda birinchi o'rinda pressiyani aybi bor deyman. Ommaviy axborot vositalari mana shunday joylarga borib, mana shu oddiy viloyatimizdagi televideniyalar qandaydir reklamalarimiz o'sha joylarni targ'ib qilsa tortadi. Masalan, o'sha joyda borgan joylarimni aytaman. Masalan, Bovul tepadagi ziyorat joyini ko'rdim. Men o'zim ko'proq shunday narsalarga qiziqaman, yo bo'lmasa butun dunyo tan oladigan oddiy bir o'sha Sohibxon Amir Temur tug'ilgan joyini ham, Xo'jaobod joyini ham ko'pchilik odam bilmaydi. Yo'q, aynan o'sha joylarda bugun dunyo hamjamiyati keladi, lekin biz o'zimiznikilar bilmagandan keyin turizm chetdan rivojlanmaydi. Asosiy sabab birinchi o'rinda mana shunday joylarni ko'proq logotip yo bo'lmasa qanday QR kodlimi bir ma'lumot beradigan pressa yaxshilash kerak. Ziyorat turizmini keyin o'sha joylarda infratuzilmasi, yo'llar yaxshimas. Masalan, oddiy bir ziyorat joylarimizni ko'p joyga borgan vaqtimda avtomobil o'zim avtomobilimda bordim. Juda qiynaldi. Qaytib bormaydigan bo'lib qaytib keldimda. Mana shu yo'llarni yaxshilasa birinchi o'rin. Infratuzilma yaxshilash kerak. Ikkinchidan sharoitlar yaxshilash kerak deb o'ylayman. Uchinchidan o'sha bo'yi yuqorida aytganligim ko'proq mana shunday ziyorat joylarimizni ommaviy axborot vositalari orqali ko'rsatish kerak. Masalan, ekoturizmni rivojlantirish uchun ham, shaharsozlik uchun ham men o'ylashim bo'yicha barchasi yetarli deb o'ylayman. Masalan, bizda tog'li hududlarimiz ham yetarli. Mana Qarshi ham kundan-kunda chiroy ochib bormoqda. Bizda aslida Qarshi bu tarixiy shahar hisoblanadi-da. 2700 yillik tarixga ega bo'lgan shahar hisoblanadi. Bu o'sha arxeologik jihatdan ham turizmni rivojlantirish mumkin. Mana o'ylashim bo'yicha hamma resurslar, sharoitlar yetarli turizmni rivojlantirish uchun. Yoki tog'li hududlarni oladigan bo'lsak, ekoturizmni mana birgina shahar sabzda oladigan bo'lsak, o'sha suv tushardi olamizmi, Qisarak, G'ilon, Meraka qo'rg'onlarini olamizmi? Bu hududlarga kitob Yakkabog' tog'larida ham ekoturizmni rivojlantirish uchun barcha sharoitlar yetarli deb o'ylayman. Yana qanday tashabbuslaringiz bor? Nima qilish kerak yana deb o'ylaysiz? Endi asosan shu mahalliy byudjetdan uni moliyalashtirish kerak deb o'ylayman. Mani shaxsiy fikrim endi balkim bu jarayonlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Lekin yaqin 5-10 yil ichida albatta Qashqadaryo aynan turizm hududiga, turizm zonasiga aylanishiga biz ishonamiz. Endi hozirgi kunda turizm sohasida viloyatimizda bir qatta muammolar bor. Avvalambor o'sha turizm sohasiga oid bo'lgan infratuzilmani yaxshilash kerak. Bu mehmonxona xizmati, restoran xizmatlari, servis xizmatlarini yaxshilash kerak bo'ladi. Bosh bilan birgalikda transport xizmatlarini, ya'ni bu yerda o'sha mehmonlarimiz kelayotganda temir yo'l transportda yoki avialiyalarda kelishda yengilliklar bo'lsa, narxlar arzon bo'lsa, ana shunda turistlarni jalb qilish ham ancha osonlashib boradi. Va bu yuqorida aytganimdek, u shaharga kelgandan keyin biz bilamizki, qadimiy shaharlardan biri Qarshi shahri 2200 yil tarixga ega. Bosh yerda ustida oladigan obidalarimiz bor. Ularni atrofida turistlarga o'sha sharoitlarni ta'minlab beradigan bo'lsak, shunda turizm rivojlantirishga ham ancha turtki bo'ladi deb o'ylayman. Turizm rivojlantirish uchun insonni ongiga yetkazib borish kerak. Ongi rivojlanishi kerak. Masalan, bir joyda qanaqa bo'ladigan bo'lsa, yani ishini ko'rish kerak, ish bilan o'rganish kerak. Xalqimiz faqatgina o'zining ro'zg'ori bilan bola chaqasini boqish harakat qilgan. Lekin turizmni rivojlantirish uchun O'zbekistonda imkoniyat juda katta, lekin tatarlar ularni ongiga yetmagan. Ichki xalq, masalan, oddiy bir xalq bo'ladigan bo'lsa, paxta teradi, yili chaqdi. Ro'zg'ori o'tadi. Turizm rivojlantirish masalasida ko'proq harakat qilish kerak. Hali O'zbekistonda bu turizm rivojlantirish hali ma'lumotlar ko'p. Lekin imkoniyat
Yo'limiz yaxshi emas. Masalan, Langarata chiqib ketadigan yo'lga borguncha yaxshi emas. Taksi xizmatlarichi. Taksilar ham narxini ko'tarib yuborgan. Avtobuslar kam. O'sha Langarataga bor. Avtobus qo'yilmagan bu taraflarga. Ili taksilar ustiga odam oladi-yu, qimmat oladi, qimmat yuradi. Shuning narsa. Bizlarga ham qana avtobuslar qil. Ha? Turistlar ham turadimi? Turistlar boradi. Lekin qiynalib borishadi. Qiynalib borishadi. Yo'llari yarim yo'lgacha yaxshi, yarim yo'li yaxshi emas. Menimcha bizda targ'ibot tashviqot ishlari yetishmayapti shekilli. Shu narsani tashviqot ishlarini olib borsak va uning uchun yo'l xarajatlarini yengillashtirsak, menimcha turizm bizda tashrif buyurish mumkin juda ham ko'p joylar bor. Juda ham ko'p. Ba'zan o'zimizni havasimiz kelib qoladi. Bu joylarni tashkillashtirish kerak. Bizani vohamizda chiroyli voha bor. Ichki turizmni rivojlantirish uchun eng birinchi o'rinda yoshlar o'zlarini qiziqishni rivojlantirish kerak. Buning uchun sizga o'xshagan faol yigit-qizlar, faol iqtidorli yoshlarimiz boshqalarga, o'zlarini qo'shnilariga, qarindosh urug'lariga, kursdoshlariga, sindoshlariga, mahalladoshlariga targ'ib qilsa, o'zingiz borib kelgan, ko'rib kelgan joylarni, qadam joylarni ularga targ'ib qilsanglar, shuncha tezroq rivojlanadi deb o'ylayman. Nega rivojlanmayapti deb o'ylaysiz? Turizm rivojlanadi. Qachon rivojlanadi? O'zimizni tarixiy shaharlarga ziyoratlar uyushtirsak, safarlar uyushtirsak, tashqariga ketayotgan mablag'ni ichkariga birinchi sarf qilsak, ham reklama yaxshi bo'ladi. Rivojlanish ham bo'ladi, turizm rivojlanadi. Sizda qanday tajriba? Men o'zim sayohatchiman. Xorazmdan shu yerga kelib turibman. Qanday, yoqdimi, yoqmadimi? Ajoyib, zo'r. Yaxshi. Nimalar sizni salgina qiynadi misol uchun? Qiyinchilik yo'q, hammasi joyida. Masalan, gastinsa, ichimlik suvi, issiq suv, sovuq suv, qanaqa sharoit talab qilinayotgan bo'lsa, turizmga xos. O'shanday sharoit bo'lishi kerak. Bizda masalan, mana masalan olib qaraylik, shunday gastinsalar bor shaharda. Issiq suvi ham yo'q, hattoki o'sha sovuq suvi ham yo'q. Birinchi etajdan baklashga solib kelib, mehmonlar bizani uyaltirib ketdi. Ikkinchi kelmaydi. Sharoit yo'q. Qanday turizmni shakllantirish mumkin bunday joyga? Ko'chada o'zini tutishi, madaniyati bo'lish kerak. Ну, aql bo'lish kerak, salohiyat bo'lish kerak. Madaniyati, ovqatlanish madaniyati, gaplashish madaniyati bizda hali o'sha biz orzu qilayotgan yevro standartlar emas. Yevro standartlar emas. Masalan, biron joyda so'rasa ko'rsatib berish, ko'rsatib bera olmaydi, oddiy so'zlashuv so'zini bilmaydi. Hattoki o'sha biz uzoq chet el haqida gapirayotganmiz-ku, yaqin chet eldan kelayotgan qo'shnilarda ham muomala madaniyati yo'qligidan kulib ketishadi. Oddiy elementar nimaga savolga javob berish olmaydi. Keyin endi rivojlanmayotgan sababi shunda deb. Demak, odamlarning madaniyatini yuksaltirish kerak, ma'naviyatini yuksaltirish kerak. Oddiy o'sha ajdodlardan qolib kelayotgan o'sha madaniyatga moslashtirishimiz kerak. Odamiylik, mehmondo'stlik degan fazilatlarni yana kuchaytirishimiz kerak. O'sha narsalar yo'qolib ketyapti asta-sekin. Mehmon bo'lib keladigan odam hamma narsani hisob-kitob qiladi. Tavakkal kelmaydi, qadam bosmaydi. To'g'rimi? O'shanchi o'shanga mos sharoit yaratib berishimiz kerak. Unda o'zidan o'zi tashrif yana ko'payaveradi. Tarixiy binolarni obod qilish kerak. Boshqalar jalb qilish kerak rivojlantirish uchun. Reklamani kuchaytirish kerak. Shaharda yanada chiroyli qilsangiz, reklama shuncha ko'payadi. Nega rivojlanmayapti unda? Nimaga rivojlanmayapti? Chunki odamlar befarq. Rivojlanishga befarq. Ular xohlamayapti. Qachonki inson xohlasa, shunda rivojlanish bo'ladi. Masalan, meni turizmdan shu qadimiy joylarni tiklash kerak. Hamma joyga bir nima deydi, restavratsiya. Anola yurtib deganda shunday deb o'ylayman men. E'tibor ko'proq qaratilishi kerakda. Nega rivojlanmayapti? E'tibor yo'qda mana qarang, e'tibor bo'lmaydi. Mana qadimiy joylarimiz yotibdi anchadan beri. Hech kim mana o'qimaydi. Shunday e'tibor berib, mablag' ajratib rivojlantirish kerakda endi mana keyingi yosh avlodlarimiz o'rganish uchun ham yaxshida bu narsalar. Shunday deb o'ylayman. Ko'proq chiroyli binolar qurish kerak. Ko'p odamlashtirish kerak. Nega rivojlanmayapti? Suv yo'q.
Suv mu geldi, rojlanış mı geldi? Ama vadiye borsa hem de kum kök, darakla bağ, soya salgın. Ama barat. Bizi kemeydi. Sebabı su. Turistler, cel bitiyor dediğin taşkır işler, kupa yetiriş gereği. Yengilli yere yetiş gerek. Mihmakhanlar, çıraylı kılış gerek, tağlardı. Hazır hem de ana bir tabiat koyunluğu başlıklı şehirden göre. Uşanlar. Tabii koyunu da turizm rojlanır. Çoğuzu bize mihmanımız, vadilerimiz, taşkalarına geldi. Şöyle tazalık yeri o yoksa, hemen yollar yaşlısı geliyor da mihmanlar. Yine kendi fikirleriniz? Şimdi, şöyle birinci önünde tazalıydı fikirlerim şu. Turizmde rojlanırız için bana özümüzü taşkalarına göre, bana şahsızlığa, merakıya, ko'proq turistik joylarni qilish kerak. Joyba ularga sharoit qilish kerak. Xuddi mana masalan Amirsoyda qanday kanatlar, sharoit. O'zimizga ham shunday qilsa keladi o'qib boshqa joylardan ham. Nega rivojlanmayapti? Mablag' ajratish kerak. To'g'rimi? O'sha Amirsoydagi sharoitlar merakiga ham bo'lsa, odamlar boradimi qishga ham? Fikrim shu. Yaxshi, chet davlatiga chiqish. Madaniy hordiq dam olish hammamizga bir yoqimliki bu umrni uzaytiradi sog'likka. Rivojlanamiz sekinlik bilan. Yomon bo'lmayapti. Prezidentimizga ming marta shukrona bildiramiz. Hozir davlatimiz tinch. Boshqa mamlakatlarga qaraganda bizning davlat birinchi o'rinda turibdi. Bu kishiga shukrona bildiramiz, rahmat aytamiz. Iloyim boshimizga sog' bo'lsinlar. Hech qachon kasal yuzini ko'rmasin. Oilasini boshiga sog' bo'lsin prezidentimiz. Turizmni rivojlantirish uchun nima qilish kerak dedingiz? Mamla madaniyatda keyin yo'llarni bir chiroyli qilib qo'ysa, nasib bo'lsa majoyga tushib rivojlanib boraveradi. Sizlarga tashabbus. Tashabbus shunaqa.